Odatda biz shahar chetidagi yashil hududlarda yashovchi Amerika jamoalari hayotdagi qiyinchiliklarni yoritmaymiz. Ammo bu kunlar nochorlikda yashayotganlarni topish juda ham oson. Mana bu New York atrofidagi mintaqa. Odamlar bepul oziq-ovqat olish ilinjida o'z avtoulovlarida turna qator navbatga turishibdi. Ayrimlar 5 soatdan ortiq kutishdi. Navbat 1,5 kilometrdan uzoqqa cho'zilgan. Tashkilotchi Jamie Scottning aytishicha, avtomobillar harakatini nazorat qilish katta muammoga aylangan. Bundan 8 hafta avval cheklovlar o'rnatilishining birinchi kunlarida bu yerga kuniga 65 oila kelgan bo'lsa, bugun ularning soni 600 nafarga yetgan. Mashinalarga qarang. Eng qimmatbaho mashinalar. Navbatda turganlar Mercedes, BMW va eng oxirgi rusumli Toyota'larda kelishgan. Muammo shundaki, bu odamlar maoshsiz qolishgan va buning ta'siri yaqqol sezilmoqda. Ularga oziq-ovqat kerak. Bu eng birinchi ehtiyoj. Navbatning ilk qatorlarida biz yaxshigina maoshga ishlab kelgan amerikaliklar bilan ko'rishdik. Ular hech qachon yordamga muhtoj bo'lishmagan. Men uy ro'zg'or ishlarini qilardim. Endi esa odamlar begonalarni umuman uylariga kiritishni istashmayapti. Chunki ularning o'z oilalari, bolalari bor. Bizning ham bolalarimiz bor. Biz 1930-yillardan buyongi eng yomon iqtisodiy tanazzulga guvoh bo'layapmiz. Bu mamlakat hali ham 2008-yilgi iqtisodiy inqirozdan o'zini to'la o'nglab olganicha yo'q edi. Buyuk inqirozdan keyin ko'zga tashlanayotgani farzandlarining kelajakda o'zlaridan ko'ra farovonroq yashashiga ishonuvchi odamlar soni kamaymoqda. Aynan shu ishonch Amerika uchun quvvat manbai edi. COVID-19 Amerika orzusiga yana bir zarba berdi. Ilojsizlik g'azabga sabab bo'ladi. Bu Staten orolida lockdownga qarshi namoyish Nyu-Yorkning badavlat mintaqalaridan bittasi. Aksariyat o'zining kichik biznesiga ega. Ular bu shtatning demokrat gubernatori o'zlarining ozodliklari va farovonliklariga qasd qilmoqda deb ishonishadi. Namoyishga chiqqanlarning aksariyati o'rta sinf vakillari va bu kabi norozilik chiqishlariga o'rganishmagan. Nyu-Yorkni oching. Qo'lingizdan kelmasa, demokratlarni quvib soling. Siz bizni o'ldiryapsiz. Bu yirik inqiroz o'tgan asrning 30-yillardagidan ko'ra kattaroqdir. 2011-yil 11-sentyabr hujumlari ham Amerikani bu qadar larzaga solmagandi. Mamlakatning eng badavlat mintaqalarida ham hayot nihoyatda o'zgarib ketdi.